Vakili GM Tangiz 24 ga 7 kechqurun ishlarini tanishtirib o'taman. Malibu avtomobilimiz super aksiya narxda, buni ham yig'ib beryapmiz. Propan установка qilib beryapmiz. Ko'rishlaring mumkin, juda ham ideal. A bu tomonda уже bitkazilgan mashinalarimiz Captiva avtomobili va Malibu avtomobili. Captiva avtomobili uchli motor hisoblanadi. Xo'p, bu avtomobilimizga qo'yib bergan jihozimiz Laydo original reduktorlar bilan, emulyatorlar bilan чётко siltash, boshqa narsa bo'lmaydi. Kafolat 1 yil beramiz, xudo xolasa. Xo'p, bu tomondagi Malibu avtomobilimizga ham full komplektda 3-поколение yig'ib berdik. Xo'p, заправочный mana shu yerga идеальный qilib qo'yganmiz. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, GM Metangas doim sizlarga sifat va qulaylikni yaxshisini taklif qilib qoladi. Bu avtomobiliga ballonni ko'rishlaring juda ham идеальный qilib, ichkariga qilib qo'yib berganmiz. 100 talik ballon, даже bagajlar juda ham katta joy qoladi. Запаска dan bemalol olaverasizlar. Xo'p, bu tomonda Captiva avtomobilimizga 3 ta 30 talik qo'yib berdik. Ko'rishlaring mumkin, juda ham идеальный qilib ikkitasini va bittasini mana shu tagiga joylashtirib berganmiz. Bu запаска ni ham bu tomondagi сиденье ni bemalol qo'yaverasizlar, muammo qilmaydi. Malibu 1,5 turbina motoriga xudo xohlasa идеальный qilib full komplektda обязательно fittinglar tashlab, gaz yaxshi borishi uchun. Xo'p, Stag DP 400 miyamiz originali 02 скоростной форсунка lar bilan juda ham full komplektda qilib установка qilib beryapmiz orqa qismiga. Kanalimizga obuna bo'lsalar, bundan-da qiziqarli bo'lgan video обзор i, ayni siz kutgan sifatli ishlarimiz bor. Xo'p, bu avtomobilimizga orqa qismiga 47 talik ideal qilib обязательно заправочный siga termotrubkalar bilan чётко qilib установка qilib berganmiz. Xudo xolasa, sizlarga doim yaxshisini taklif qilib qolamiz.